Sevar? Sevar. Bilan adajonisi, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsanmi, gulim? Qarasang, nima olib keldim. Dan-dan. Voy, rahmat. Assalomu alaykum, oyi. Alaykum assalom, o'g'lim. Yaxshi keldingmi? Oyijon, qarang, o'g'lim sizga gul olib kelibdilar. Voy, qanday yaxshi. Uncha chiroyli bu gul. Voy, ichida xat bor ekan. Bugun menga emas ekan. Voy, qizim. Mayli, o'g'lim, kelinga choy qo'yacağız endi. Hamma o'zini ayoliga gul beradi-da. Onasi, mana bu gullar sen. Ana shu gullar deb ochilib yurgan. Voy, qanday yaxshi. Uncha chiroyli. Qanday yaxshilar ekan. Katta rahmat, dadasi. A endi o'g'lim bilan bir syurpriz qo'yaylik dedik-da. Voy, Allohga shukur. Qani, dadajonisi, o'ting. Mana shu gullarday ochilib yur. Rahmat sizga. Qani, dadasi, o'ting. Qani yana qaytib kelsa 18 yoshi. Qani yana muhabbatdan aylansa boshi. Sen ham qaytib kelarmiding, ayt, qalam qoshi? Qaytib kelarmisan yana, yoshligim mening?